Nega kayfiyating yo'q? So'rama. Uydagilar uylantiramiz deb xolijonimga qo'yishmayapti. Ha, unda uylan? Iye. Gapirasan-da. Ko'nim yoqadigan qizni umuman topa olmayapman. Oldingi shuncha qizlar keladi, shulardan bittasini tanla. Ha, endi o'rtoq, o'ylanib o'tirasanmi? Uylanish bir gap bo'lar. Ko'p gapirma, yur, mashinani yuvaylik. Ha, bo'pti. Erkagina Dilajon qopindi, g'ay qopindi. Sog'insa ham aytmaydi. Sog'indigay, sog'indik. Erkagina Dilajon qopindi, g'ay qopindi. Sog'insa ham aytmaydi. Aytmaydi.